Salom, tomoshabinlar va obunachilar. Bugun men zo'r modlarni topib oldim. Mana qaranglar, men o'rimchi yordam modini qildim. Masalan, har xil menga masalan malov kiyim yoqdi. Kimga qanaqa qaranglar, izohlarda yozib qoldiring. Qaysi kiyim zo'r? Malov birinchisi deymiz, mon ikkinchisi deymiz. Mana uni uchinchisi, menga uchinchisi yoqdi. Kimga qanaqa bo'lsa, lekin menga aniq uchinchisi yoqdi. Xullas, bunda o'ta ham ko'p funksiyalar bor. Mana qaranglar. Mana funksiyasi qaranglar. Qaranglar, boyagi boramiz. Xullas, mana uni. Ha, xullas, mana buni. Mana qaranglar, bu narsa otadi, qaranglar. O, ana. Bu otsa anaqalar tashiydi. Bu da granata haqida u o'rimchaklar hosil qiladi. Bunisi to'g' otadi, qaranglar. Tu. Qaranglar, o'rimcha odamga o'xshadimmi? Qaranglar, shuncha to'q tashlaganman. Bu esa qaranglar, buni ham hozir ko'rsataman. Qaranglar, va shu o'ldiradi, qaranglar. Urmayapman. Mana o'zi shu qo'l qara uzoqdan ham o'ldiradi-da. Yomon. Mana uni esa to'g'ga o'xshaydi. Ko'rdinglarmi? Mana to'g'. Buni mod, bu modni sizlar mods maps for Minecraft nomli, yo'q, mod maps skin for Minecraft nomli ilovadan topishinglar mumkin. Dona-dona qilib aytdim. Ana qaranglar endi yana. Qani? Qaranglar, o'rgimchi odamman. O'zi shunisi shu mod o'ta menga yoqdi. Lekin mod shu ilova menga o'ta yoqdi. Sizlarga qanaqa bo'lsa ham bu mod o'ta dahshat. Tuk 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 tuk. Men o'rgimchi odamman. To'g' otaman. Pak pak pak. Qaranglar, ha. Men uzoqdan ham o'ldiraman. To'g' otib o'ldiraman. Shu. Mana u esa endi marvarid o'rnida mazza. Keyingi videolarda ko'rishguncha iltimos like bosib qo'ying. Men agar 30 ta bo'lgan, 20 ta bo'lganimda artefaktga o'xshagan zo'r uzun videolar qilaman. 40 ta bo'lganimda esa ukam bilan va ikkinchi odam bilan yangi videolar qilaman. Ukam yo do'stlarim bilan yangi ikkinchi 40 ta bo'lganimda ukam yoki boshqa odamlar, o'sha xullas do'stlarim bilan video olishni boshlayman. Iltimos, obuna bo'lib qo'ying. Like bosib, obuna bo'lib qo'yishni ham unutmang. Agar video yoqqan bo'lsa, like bosib obuna bo'lib qo'ying va izohlarda Mitti Galim, bechora Galim deb yozinglar. Bechora Galim. Uni unutdik. Unutamiz, hey. Xayr, keyingi videolarda ko'rishguncha goodbye.